kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 54 test 2 gram geliyga necha litr azot qo'shilganda gelidan 3 marta og'ir gazlar aralashmasi olinadi Xo'p, gelidan 3 marta og'ir gazlar aralashmasi degan nima degan? birinchi mana shuni tushunib olishimiz kerak gazlar demak bir biriga nisbatan zichligi bor gazlarni ma gelidan 3 marta og'ir bo'lgan degani gelini 1 molidan 3 marta og'ir bo'lgan gazlar aralashmasi demak degani bu va bir moyliga nisbatan solishtiriladi gazlar aralashmasi hosil bo'lgan gazlar aralashmasini maylyar massasi gelin maylyar massasidan uch marta katta bo'lishi kerak degan gelin massasi to'rt gramm bo'lsa demak o'n ikki gram mol bo'lgan bir moyli o'n ikki gramm bo'lishi kerak bo'lgan gazlar aralashmasi hosil bo'lishi kerak va bu gazlar aralashmasi azot va geliydan iborat bo'lishi kerak azot va geliydan iborat bo'lishi kerak demak azot va geliydan iborat gazlar aralashmasini maylar massasi o'n ikki gramm bo'lishi kerak va ikkalasini moli bir mol bo'lishi kerak demak azot x mol bo'ladigan bo'lsa geliyni bir minus ik mol deb olamiz shunda ikkalasini yig'indisi bir mol bo'ladi va massasi o'n ikki gramm bo'lishi uchun tenglama tuzamiz azot yigirma sakkiz ik demak massasi bo'ladi molini malяr massasiga ko'paytirsam bir minus x ko'paytirilgan geliyni bir molni massasi to'rt va shunda o'n ikki chiqishi kerak shu tenglamani ishlaymiz yigirma sakkiz x plus to'rt minus to'rt x barobar o'n ikki yigirma to'rt x barobar sakkiz x barobar bir taqsim uch yoki buni nol butun davrda uch deb qabul qilsak olsak ham bo'ladi endi 1 x ni topadigan bo'lsak mana bu geliyni nol butun bo'ladi nol butun davrda olti chiqadi Xo'p, geli dastlab 2 gramm bo'lgan ya'ni 2 gramm geliyni dastlabki molini topadigan bo'lsam geliyni bir mol to'rt gramm taqsim mol bo'ladigan bo'lsa 0.5 mol geli bo'lgan azot qo'shilgandan keyin esa demak geli nol butun oltmish olti foiz bo'lgan ya'ni bu yerdagi ulush bir, bir molni ichidagi geliyni bo'lish kerak bo'lgan moli chiqadi agar aralashma bir mol bo'lganda ichida geli nol butun oltmish olti mol bo'lardi degan ma'no chiqadi bu yerdan aniq bitta mol chiqmaydi chunki man gazni aralashmasini Ba, bir molni massasini oldim ya'ni 12 ikki gramm molni balkim gazlar aralashmasi bir mol bo'lmagan bo'lishi mumkin faqat bir molni ichida 0,66 geli borligi chiqadi demak bir mol aralashmada 0,66 66 geli bo'lgan bo'lsa bu agar va gelini moli 0,5 mol bu haqiqiy moli demak bu bir molni ichidagi mo bizaga berilgan haqiqiy moli esa haqiqi 0,5 mol A, nol butun o'ttiz bu Yeah, azot demak bu geli bir molda ichida 0.66 geli to'g'ri keladi 0.33 azot to'g'ri keladi agar geli nol mol bo'lsa unga qancha azot qo'shilishi kerak edi mana bu yerdagi azotni moyli chiqadi va aralashmani moyli qancha bo'ladi buni ham topish mumkin agar bizga kerak bo'lsa lekin hozir bizdan buni so'ramayapti o'shang uchun buni topib o'tirmayman birdaniga azotni molini hisoblab qo'yaman bu mol nisbatdan foydalanib ko'rib turibmizki bu yerda gel 2 marta katta 0.25 mol chiqishi kerak azot 0.25 mol azot nechi litr kelishini 22.4 litr demak 1 mol bo'ladi ya'ni 22.4 litr taqsim mol bu 1 mol xohlagan gazni hajmi demak bu yerdan mol bilan mol qisqarsa litr chiqadi 5.6 litr azot qo'shilishi kerak s javobda demak 5.6 litr degan javobni olamiz